Salom salom, hammaga, mana azizlarim, mana mehribonlarim, xormilar, tuzumsizlar, sizlar bilan birga yana bugun Yulduz Rajabova. Azizlarim, sizlar bilan birga shunaqangi chiroyli, shunaqangi tabiiy plyajni lokon qilishni o'rganamiz. Ketdik. Tak, ketdik qizlajonlar. Bu kladkamiz juda ham hammaga yoqadigan, mana eng yoqtirgan kladkam va juda ham tez bo'ladi qizlar. Желательно sochilarni сразу укладка qilishdan oldin yuvib, fenda bitta tortib olinglar. Tortganda просто mana bu ildiz qismi pacho bo'lib qolish kerak emas. Men, например, kechqurun sochilarni yuvib uxlaganingizda past ildiz qismlari qiyshuv bo'lib qoladi, rezinkadan yoki rezinka taqib uxlaysizlar. Aynan shu narsa bo'lmasligi uchun, ildizi pacho bo'lib qolmasligi uchun sochilarni aynan ukladkadan ozgina oldin yuvib, fenda quritib olganingiz yaxshi. Hozir men yarimidan ajratib olaman. Обязательно hal qilib olinglar. Aynan farqlarni qattiq ochishlarni. O'rtadan ochasizlarmi, yondanmi? Yoki yiqib qo'yamiz. Odatda oddiy hayotda men yig'masdan ham qilaveraman. Faqat endi sizlarga osonroq bo'lishi uchun, sizlar o'rganishingiz uchun yig'ib ko'rsatyapman. Tak, endigi navbat nima qilamiz qizlar? Aynan bu zonani буквально 3ga yoki 4ga bo'lib qo'ya olamiz. Juda tez bo'ladi. Mana quloqimizdan mana o'rtasidan belgilaysizlar. Tak, tekis ochdik. Va tepasiga qilib turamiz. Va bizga taro kerak bo'ladi. Obязательно taro yordamida tarab olamiz. Va sochimizni uch qismini tekislaymiz. Mana 15 santimetr, 20 santimetr joyini tekislaymiz. Bu ukladkada sochimiz uch tekis bo'lishi kerak. Nomiga emas, prem tekis bo'lib yaltirlashi kerak-da, o'shani ukladkaga yaltirlab chiqadi. Ildiz qismimni abyom berish yoki tortish shart emas. Boy aytganimdek, sraz hozir men ukladkadan oldin yuvib olganman. Ildiz qismlari tekis. Agar sizda ildiz qismi jingalak bo'ladigan bo'lsa, o'z sochingiz jingalak bo'ladigan bo'lsa, boy aytganimdek, fen yordamida fenni yoqga, buyoqga tarab ildizingizni pastga tarasangiz, ildiz qismi tekis bo'ladi. Tortib o'tirish ham shart emas. Uni ham obязательно bitta videoda ko'rsataman. Tak, mana endi ikkitaga bo'ldik. Kim sochi juda qalin bo'lsa, 3ga bo'lsanglar ham bo'ladi. Bu ildiz qismiga ahamiyat beringlar. Men tashqariga emas, balki ichkariga qayiltirib jingalak qilaman. Mana to'xtayman. Ko'ryapsizlar? 3ga vobshe olib kelmadi. Mana mana zonada to'xtaymiz. Sizga hozir g'alati tuyulishi mumkin, lekin oxirida effekt shunaqa zo'r bo'ladi, ishoninglar. Vobshe bomba bo'ladi. Sochingiz manikidan ham kalta bo'lsa, nomiga ildiz qismi mana mana qayrisizlar. Aslida bizga 3 kerak. Endi navbat keyingi qator. Oldim. Qizlajonlar, bu kladkamizni uchini yaxshilab tekislash juda ham важный. O'shanda kladkamiz chiroyli chiqadi. Tak, mana ko'rib turganingizdek, уже shunda ovozi bo'ladi. Adelni ko'rinib turibdi. Qiyin emas. Endi bu yerdagi sochimizni 4ga bo'lsa bo'ladi. Mana menda tekis ko'ryapsizlar, sveji yuganim uchun. Agar sizlar jingalak bo'lsa, obязательно mana bunaqasiga, bunaqasiga tekislab olasizlar. Tak, aynan bu zonani ham ichkariga qarataman. Ichkariga qaratib jingalak qilyapman mana. Ko'rayotgan bo'lsanglar, iras уже tashlayman. Ko'ryapsizlar, uchi qolishi kerak. I juda ham jingalak bo'lib ketish kerak emas qizlar. Bizga juda jingalak kerak emas, chunki biz lyogki lokon qilamiz. Bu lokonni ayniqsa bizda artistlardan Rayhon juda ko'p qilib yuradi. Kim bu Rayhonni muxlisi bo'lsa, qaranglar qizlar, bu yerda 3ga hozir men 4ga bo'lishim kerak. Endi ikkitasini qilaman. Yeras mana. Endi old zonada nima qilamiz qizlar? Aynan old zonada mana quloqimmi, mana quloqimning yon qismi bor-ku. Ko'rasizlar? Mana shuni olib qo'yaman. Hozir bunga kelgan ko'rasizlar. Bu ham ichkariga.
iras taşıyımız. Aynen bu zona taşkarı gibi oluş gereği kızlar. O jende efekt bomba boladı. Hop. Bana tepa kısım ya, ben de kuvalamıza. Tepa kısımı iki tege bolama. Көпчілігі тәтті шоколад кез қана қыласыз, оқшамайды, салонға барып қылдырамыз, болмайды дейді қызлар. Жүді осан, жүді осан. Тез-тез қыпташ істелі болады, өзелі орғанып. Ана. И бұттайым ішкәріге. И... Mana shuncha qoldirganim yetadi. Bu yerda ham mana boya aytib o'tganimdagi oldi zonani olib qo'yamiz. Keyin qizlar, sochingiz jingili bo'lsa bo'lmasa, yaltillash uchun, uxlatganimizda yaltillab chiqishi uchun обязательно mana bu уже mana ikkita zonada mana bu zonani tortib oling, tortib yuboringlar. Tabi yaltıraşı uçun çocuğumuza. Hop. Kurvat geyinle deyip. Şurada tez. Uç kısmı. Korvasını aynen şu zona yaşlar tekisliyle ilacı bağırıcı bannaka geçke alıp aynen şu zona bannaka kısaylayan boladı cüde cingeli kızlarımız tak bu da uçge bolarken mi tak alamız biraz çikerge Sochida jingelik turmaydi degan qizlarimizga, men sochimda jingelik turmaydi, tushib ketadi degan qizlarimizga dazmolni ishlatayotganda sekinroq yurg'izishga harakat qilinglar. Конечно, ano yondirib yormanglar, nima deydi, ushab turib. O'zining merasi bor-da. Bu haqida qaysi sochga qanaqa gradusda dazmol qilish kerak, hammasini onlayn kursimda o'rgatganman qizlar. Так, будто да, енді ташқарыға қыламыз. Онлайн курсында прям профессиональный орғеткен ма. Вау, қызлар, енді бұны тафт олып, қолымызаге шу қолды қыласылар. Endi bu tarafımıza ne? Xuddi shu holatda ukladka qilamiz. Ketdik. Mana qizlarcha ikkinchi tarafini ham qilib oldik. Qizlarcha bu ukladkaning afzal tarafi juda ham chiroyli turadi va juda ham tez bo'ladi. Shoshayotganingizda eng zo'r variant. Azizlarim, bu ukladkam sizga yoqqan bo'lsa, like bosishni va podpisatsiya qilishni unutmang. Va qizlarcha kommentariyada nima mendan ko'rish xohlayapsizlar? Nima darslik olishni xohlayapsizlar? Обязательно kommentariyada yozib qoldiringlar. Sizlarni yaxshi ko'raman. Sizlar bilan birga Yulduz Rajabova.